Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hurmatli yurtdoshlar, yana bir fayzli xonadonga navbatdagi заказ bo'yicha tayyorlagan лазерный variantdagi Lexali навес imizdan установка sini qilib tugatdik. Albatta, videoni oxirigacha ko'rib, ishimizga baho berasizlar. Yoqsa, bittadan layk bosib, xonadoniga shunaqangi sifatli lazerli Lexali навес lar, шумка li навес lar, uzumtoklar qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqishlaring mumkin. Aziz yurtdoshlar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsalaring, o'rnatgan навес imiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz, qanaqangi materiallarda yasaldi. 1 kvadrat metrni nechi puldan yasab olib kelib установка sini qilib berdik. Albatta, xonadoniga shunaqangi uzum tok, temir навес, шумка li навес lar qo'ydirish rejalashtirib yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu hovlimiz kvadrat holatda bo'lgan. Xonadon egalarini заказ iga qarab, o'rtasida mana shu 6 metrga 6 metr joyini ochiq holatda qo'yib, havo aylanishini hisobiga, yorug'lik tushishini hisobiga ochib, aylanasini навес qilib o'rab berganmiz. Endi mana shu ko'rib turgan joylaring 260, bu tomon ham 260 santimetrda va uchinchi tomon ham 260 santimetrda bo'lgan. Bu to'rtinchi tomoni ko'rishlaring mumkin, bu darvozaxonadan kiraverishda 360 santimetr qilganmiz. Sal bu yoqlarga qaraganda kattaroq bo'lgan. Общий bu навес imiz, aziz yurtdoshlar, profil temir mahsulotlaridan yasaldi. Лазерный variantda qilib, ko'rishlaring mumkin. Mana shu o'rtadagi firmalari, ustunlarini ham G holatda qilib, baquvvat qilib, sifatli qilib ishlab berganmiz. Kashaklari, xorilari, hamma joyi лазерный variantda qilib, hozirgi kunda judayam bir trendga chiqib turgan навес imizdan установка qildik. Bu установка qilgan навес imizni albatta profillari 1,7lik стена li profildan foydalanganmiz va tepasiga har 50 santimetrga, aziz yurtdoshlar, 3 ga 2lik profilni 1,5lik стена lisidan qatirib chiqilgan. Albatta, uni Lexan qatirish maqsadida qo'yiladi. Oralariga полный лазерный variantda qilingan joyi 1,8lik listdan chiroyli qilib lazerda gul ishlangan. Полный mana shu birlashgan stiklarini ham, aziz yurtdoshlar, germetiklab, ortiqcha bir shlaklarsiz juda ham ideal holatda qilib ishlab o'rnatilgan. Endi общий summasi, juda ko'p yurtdoshlarimizga bu навес imizni narx navosi qiziq. 550 ming so'mdan tayyorlab berdik. Albatta, aynan mana shu шумка li variantda bo'lsa, 450 ming, 460 ming so'm chiqadi narxi. Va mana shu ustunlariga, mana xorilariga, tepadagi firmalarini albatta lazerning lazersiz bo'lishiga qarab, narxi 400 ming so'mdan 700 ming so'mgacha chiqyapti. Aynan mana shu навес imiz общий summasi 55 millionga to'g'ri kelyapti. Tepasiga 15 yillik garantiyaga ega 1 kvadrati 110 ming so'mlik российский Lexandan qatirib berilgan. Albatta, bu навес imizni temir ishi ham мокрый asfalt цвет ga bo'yalib, tepadagi Lexan ham мокрый asfalt цвет dagisini qatirib, bir biriga подмазь tushadigan qilib, chiroyli qilib bitirib yakunladik. Aziz yurtdoshlar, ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, xonadoniga shunaqangi temir навес lar qildirish niyatida yurgan bo'lsalaring, bemalol ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.